Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek uz YouTube kanalida 8 fevral 2022 yil sanasi bilan navbatdagi videorolikda traktor texnika narxlari videoroligida ko'rishib turibmiz do'stlar. Bugungi texnikalarning hammasi kanalimiz obunachilari tomonidan menga jo'natilgan reklamalar, hammasi dehqondan, hammasi obunachilarimizdan. Bexijolat aloqaga chiqasizlar, narxlarni kelishtirib olaverasizlar. Hammasi dehqondan, o'rtada pasredning hech qanaqa olib sotarlar yo'q. Do'stlar, like bilan maksimal darajada qo'llab turinglar. Bir donaga arzimas like tugmachasini shunday videoga bosib qo'yish qiyin narsa emas, kanalimiz rivoji uchun muhim ahamiyatga ega. Xullas, like, kommentariyada xato kamchiliklar haqida bexijolat aytasiz do'stlar. Boshladik. Ekran qarshisiga qulayroq joylashib olasizlar. Internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miroxstol 800 rubldan sotyapti. Samino semirtiradigan 800 rubldan sotyapti. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik. Hozirgacha Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kachisli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkidan o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsalarimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Boshlaymiz do'stlar, likelar bilan qo'llab turgan hammaga rahmat. Mana bu chizil, nima deydi, tirkama, fluk, dinovoz, xullas mana shu texnikalar, qishloq xo'jaligi texnikalar sotiladi. Xo'p, ishlat olmish 90lik qilib ishlatsa bo'ladi. Hamma joyi zo'r, 12 metr u yoq. Xullas, tilishga hech qayeri teshilmagan, zo'r deyilmoqda. Hamma narsa zo'r. Obunachimiz so'rashni sotish kerak ekan, mana shu agregatlarda, xullas, qo'shimcha agregatlar qishloq xo'jaligiga ishlash uchun. Bular komplekt tirkama hammasi mana shu rasmda ko'rib turganlaringiz 34 million so'm narx so'ralmoqda ekan. Kami bor, endi kelishtirib beradi, hech kim aytgan narxga sotmaydi akalar. Xullas, ko'ringlar, ma'qul bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa yoki alohida qanaqa bo'ladi, egalaridan qo'shimcha ma'lumotlarni olaverasizlar. Ekranda nomerlarni qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqib savdolashinglar. Marhamat akalar. Davom etamiz. MTZ so'raganlar uchun Tur Kalsoldagidan Belarus 82 MTZ deyilmoqda. Marhamat ko'ringlar akalar. Ajoyib texnika. Xo'p, Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida ekan hozirda Belarus 82 traktori. Kraska qilib beriladi. Bitta shu kraska qilish ishi qolgan deyilmoqda. Qolgan motor, korobka hammasi zo'r, bir so'mlik xarajati yo'q. Olasiz, faqat ishlatasiz deyilmoqda. Marhamat. Bu ham obunachimiz tomonidan kelgan reklama. Siroshni pul zarurroq sotish kerak ekan. 5000 dollar akamiz traktorni narxlamoqdalar. Kelishtirib beradilar. Endi kami borda xullas savdosi bor. Ekranda nomerlar xullas, qiziqqanlar aloqaga chiqib savdolashib ko'ringlar. Marhamat, ekranda nomerlar. Davom etamiz. Navbatdagi T28 traktorini ko'ramiz. Sosteynasi yaxshi, yurib turibdi deyilmoqda. Akalar, sizlar shaklda rasmlari ketma-ket ekranizda o'tib turibdi. Traktorga ko'rib baho bering, ma'qul kelsa. Egalar tomonidan buni narxi 19 million so'm so'ralmoqda ekan, kelishtirib beriladi. Endi hech kim aytgan narxga sotmaydi, savdosi bor. Qiziqqanlar, xaridorlar bo'lsa, ekranda nomerlar bo'ladi. Bexijolat aloqaga chiqib, savdolashib ko'ringlar. Marhamat, T28 3 kalsalik, Bartovoy adashmasam. Marhamat, ekranda nomerlar. Davom etamiz. Navbatdagi komplekt MTZ sotiladi. 1979 bu traktorning yili. Hozirda Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidan ekan, realni xaridor kerak. Akamiz kechagina Telegramda menga jo'natdilar. Sotish kerak. Tilichkasi, yana sretkalari, chizilmi shunaqa agregatlar bilan bor xullas. Komplekt 65 million so'm akamiz narxini so'rayaptilar, kelishtirib beriladi. Realni bunga xaridor kerak. Qiziqinglar, ko'ringlar, marhamat. Ekranda sizlar shaklda traktorni, qo'shimcha agregatlarni, jihozlarni rasmlari o'tib turibdi. Ma'qul kelsa 65 milliondan kelishtirib beriladi. Ekranda akamiz nomeri aloqaga chiqib, savdolashib ko'ringlar. Marhamat. Do'stlar, bitta mototsikl chiqib qoldi. Obunachimiz jo'natdilar, siroshni sotish kerak. Kimdir mototsiklga qiziqsa yoki mototsikl shunaqasiga qiziqib olaman deb yurgan bo'lsa, tavsiya qilinglar. Kimdir tanish bilish, qo'ni-qo'shnisi qiziqadiki baribir. Xo'p, 2015 BayWay turibdi deyilmoqda. Lifan mototsikl yurib turibdi, xarajatlari yo'q deyilmoqda. Realni bunga xaridor kerak, kelishtirib beriladi. Narxini el qator sotamiz deyaptilar. Xaridorlar bo'lsa, aloqaga chiqsin deb Telegramdan tashagan ekan akamiz. Xullas, ko'ringlar, qiziqqanlar bo'lsa narxlari kelishtirib beriladi, ekranda egasi nomeri. Marhamat, ma'qul kelsa ekranda nomerlar, aloqaga chiqinglar. Do'stlar, hurmatli obunachilar, likelar bilan bizni qo'llab turgan hammaga rahmat. Sarzimas like, siz uchun tekin narsa bosib qo'yinglar, bizning kanalimiz rivoji uchun muhim ahamiyatga ega.
Mana bu MT 80 ko'ringlarchi 94 yili 1 yil oldin Rossiyadan olib kelingan. Ishlashga gap yo'q, sostenasi zo'r. Samarqand viloyati Oqdaryo tumanida. Xo'p, Telegram, Rossiyskiy WhatsApp nomerlari, Telegram nomerlari ishlab turibdi ekan. Ana shu nomerni qo'yamiz. Akamiz adashmasam hozir yana Rossiyada ketgan. 70 million so'm narxi komplekt deyilmoqda. Yana qo'shimcha nimalari bor, ularni akamizdan olasizlar. Mana akamizning Rossiyskiy nomeri WhatsApp, Telegram, Imo hammasi ishlab turibdi deyilmoqda. Traktor esa hozirda Samarqandda turibdi. Dokumentlari joyida. Ko'ringlar, qiziqqanlar, ma'qul keladiganlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, borib ko'rasizlar, uydagilar ko'rsatishadi, savdosini qilib sotib olasizlar. Marhamat akalar. Davom etamiz. Mini traktor ishqibozlari, marhamat ko'ringlarchi, Farg'ona viloyati Oltiariq tumanida mana bu mini traktor srochno sotilayotgan, dokumentlari bor. Xo'p, samodelni, mini samodelni yasalgan. T28 dan yasalgan motor korobka tegilmagan deyilmoqda. Motor korobkaga tegilmaganda samodelni qo'ldan yasab chiqilgan. Marhamat, ko'rasizlar, realni bunga xaridor kerak. Obunachimiz buni egasi ham kelishtirib beradilar. 35 million so'm traktorga narx so'ramoqdalar. Endi ustakamiz kelishtirib beradi yana. 35 milliondan kam bor. Nomerlar 99 647 3544. Akamiz nomeri. Xullas, ekranda nomerlar, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Ajoyib traktor ekan. Kelishtirib beriladi. Marhamat. Navbatdagi MTZ 80 traktorini ko'ringlarchi do'stlar. Marhamat. Ajoyib sostenada balonlar, motor, korobka hammasi zver deyilmoqda. Faqatgina xaridor kerak, olib haydash kerak deyilmoqda. Ko'ringlar, obunachimizdan kelgan reklama bu ham, realni bunga xaridor kerak. Dokumentlari joyida. MTZ 80. Xo'p, ko'rasizlar, ma'qul kelsa, sizlar chaqilda ekranda rasmlarda o'tib turibdi. Ma'qul kelsa, egalar tomonidan narxi 70 million so'm so'ralmoqda. Kami bor endi, kelishtirib beriladi. Hech kim meni aytgan narxiga sotmaydi-ku, do'stlar. Savdosi bor. Qiziqqanlar uchun ekranda nomerlarni qo'yaman. Aloqaga chiqib, savdolarni qilinglar. Yana bir narsa, ushbu butun hamma reklamalarga ham kechalari bemahallarda egalariga qo'ng'iroq qilib bezovta qilmanglar. Iltimos, O'zbekiston vaqtini hisobga olinglar. Dunyoning boshqa nuqtasida bo'lsangiz, salgina e'tiborli bo'lamiz. Davom etamiz. Navbatdagi traktorni ko'ringlarchi, T28 4 kasallik trechkasi bilan birgalikda komplekt sotiladi. Traktor pretsip chizil komplektda srochno sotiladi. Obunachimiz kechagina Telegramdan manga tashladi. Surxondaryo viloyati Muzrobod tumanida ekan, bitta kalitda o't oladi traktori. Sardorbek, shuni sotaylik, xaridor toping demoqdalar. Men manakay reklamaga qo'yib bermoqdaman, qo'ldan kelgancha harakat qilib. Xullas, xaridorlar bo'lsa ko'rasizlar, surxondaryolik obunachilarimiz bo'lsa ko'ringlar, borib ko'rish kerak. 3000 dollar akamiz buni narxini so'rayaptilar, kelishtirib beriboradi yana. Realni bunga xaridor kerak. Chizil pretsip traktor uchalasi 3000 dollar. Hamyon bo'l, marhamat akalar, ko'ringlar. Ma'qul kelsa, ekranda nomerlar, aloqaga chiqib, bexijolat savdolashib ko'raveringlar. Marhamat. Navbatdagi traktorimizni ko'ramiz. MTZ 80 ni ko'ringlarchi, MTZ 80 ishqibozlari 1989 balon holatlari yaxshi, motor korobkalar zver deyilmoqda. Xo'p, pretsip pluk komplekt sotiladi. 8 ta balonni ham yangi holati yaxshi. Oladiganlar telefon qilsin, realni xaridorlar qurdan qo'ng'iroq qilmanglar, iltimos deb akamiz narx nima deydi? So'ramoq, iltimos qilmoqdilar. Ko'ringlar do'stlar. Komplekt bu ham qo'shimchalarini aytdik yoki egalardan to'liqroq ma'lumotlarni olasizlar. 110 million so'm egalari tomonidan buni narx so'ralmoqda, kelishtirib beriladi. Savdosi bor xullas. Ekranda nomerlar, qiziqqanlar uchun komplekt, marhamat MTZ. Ko'ringlar. T28 traktor bilan davom etamiz. 1985 yilda ishlab chiqarilgan ushbu traktor hozirda Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida turibdi. Anchadan beri yurmagan deyman. Balol holatlar. Xullas, mana bunaqa yotgan texnika qiziqqal qidirganlar bo'lsa, marhamat ko'rasizlar. Ekranizda ketma-ket shaklda slaydga rasmlari o'tib turibdi. Texnikaga baho bering. Kimdir olib shuni nima deydi, remontini qilib, balollarni bir almashtirib yuborib qarab haydasa bo'ladi, bitta kraskachani qilib. Ajoyib traktor. Motorlar yaxshi deyilmoqda, lekin xullas qo'shimcha ma'lumotlarni egalaridan olaverasizlar. 10 million so'm narx so'ralmoqda. 10 milliondan kami bor. Ekraningizda nomerlar do'stlar. Ekranda nomerlar, aloqaga chiqib, savdolashib ko'raveringlar. Bexijolat, marhamat. Navbatdagi T40 traktorini ko'ringlarchi. 1997 Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida ekan. Traktor hamma joyi soz holatda, ruli dozator, oldi resor balonlar 80% yangi balonlar. Xullas,
ishga tayyor, olasiz, ishlatasiz deyilmoqda. 1990 yili Kattaqo'rg'on tumanida. 30 million so'm akamiz narxini so'ramoqdalar, kelishtirib beroradilar, savdosi bor. Realni bunga xaridor kerak. Do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib, savdolashib ko'rarlar. Ekranda nomerlar bo'ladi. Obunachilar, bugungi qisqagina roligimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Videodagi har qanday xato kamchiliklar o'z fikrlaringizni bexijolat kommentariyada izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda qanaqa texnika traktor narxlarini chiqaraylik, kommentariyada uni ham yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Xullas, layklar bilan qo'llab turgan hamma obunachilarga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr do'stlar.